Qachon nima заказ qiluvdimmi, коробка kelibdi. Nima заказ qilganim esimda yo'q, lekin har doimgidek traditsiyani qilaman. Ya'ni Suratbek keldi o'zini kambag'al Mercedesida, boy Mercedes yoniga. Kambag'al Mercedes тонировка li. Oya tepib qoni xinadim, akalar. Mana yerda kir kiyimlarim turibdi ekan, bilyapman, turishini qaranglar, befarosat. Iqbol, seni ham dorilaring keldi. Tursunboy, sizni ham narsangiz kelibdi. Instagramda video qilishni bir qaranglar, kimlarnidir nimasidir kelganini ko'rsatib ma'lumot beryapti. O'zlariga telefon qilib aytib qo'ysam bo'ladi. Oliy martabali похуизм kontentgachi. Kelgan narsani sizlarga ko'rsataman. Taddan tadadan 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 taddan tadadan tadadan tadan tan tadadan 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 tadadan. O'zim mush otishni ham bilmayman, hech qanaqa sportga aloqam yo'q. Atay перчатка заказ qildim. Перчатка ni sizlarga Instagramga ko'rsatish uchun, meni sportsmen deb o'ylanglar deb.